Sifat va narxi bitta joyda jamlagan Chust Veloda bugun taqdimot Columbus velosipedi bo'ladi. Velosipedimiz holati вообще ideal. 150 kilogrammgacha odam ko'taradi. Размер i 28, orasi uzun. Ramasi alyumin, vilkasi alyumin, amortizatorli. Покрышка lari широкий 52 lik. Diskalari полперамида, спица lari нержавейка, головка lari ham. Oldi generatorli, faralari BM Xenon, Fransiyaniki. Включатель li. Xo'p, 8 ta скорость bor, oyoqda tormoz bor, ручной, ikkita qo'lda ham tormoz bo'ladi. Apparati Nexus, Yaponiyaniki. Yangi model, qora. Bitta velosipedda qanaqa funksiyasi bo'lsa, hammasidan bor, qulf kaliti. Aksi Defender. Pedallari alyumin. Egarlari итальянский, bagajlari alyumin. Orqa stoplari. Bu ham BM, Fransiyaniki. Xudo xolasa, narxi ham чётко, aloqa chiqinglar, чётко narxlarda qilib beramiz. Chust Velo bir qadam oldinda.